Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ortiqjon Jo'rayev kanalining a'zolari, muxlislari, yangi kirgan obunachilari. Telegramda ham guruh ochdik, internet magazin 3-7 degan. U yerda kirib, to'liq hamma tovarlarimizni narxi bilan tanishib, xohlasangiz, o'ziga kerakli narsalarni o'shirda yozib, zakaz bersangiz bo'ladi. O'zbekistonning Venikta viloyatiga dastavkalarimiz bepul tortinmay mana shu nomerga Telegram bor, bemalol yozasiz, javob qaytaramiz, yuboramiz siz aytgan adresga. Mezi sotiladi. Motor ochilmagan. 91-yil. Atna o'zining kraskasi. Mana. Kraskasi o'zining kraskasi. Balonlari yangi. Ana endi yumezini zo'ridan, yumezini radnoydan degan bratlar uchun eshitib o'tiribsizlar. Yumezini ideali bo'ladi. Qashqadaryodan yumezi ekskavatorda. Buni qasa hali bo'lmasa kerak O'zbekistonda. Hamma joyi radnoy, hamma joyi o'zining kraskasida, hamma joyi o'zinikiday zavoddan kelganday. Biron joyi ochilgani yo'q, biron joyiga qo'l tegirilmagan. Daje o'sha avvalgida puskashda yonadi. Hamma joyi ideal. Dokumentlari ham joyida 1991-yilda ishlab chiqarilgan Yumezi ekskavatori bo'ladi. Bu Yumezichamizni olib ishlatish kerak. Tamom biron joyida biron ayb, biron xarajat yo'q ekan. Narxini 120 million shu turishiga deyaptilar. Bu aytiladigan narxi telefon qilsangiz yana kami bor, kelishtirib olsangiz bo'ladi. Navoiy viloyati Nurotog'dan Navoiylik obunachilar bizga ham bor Navoiydan deb kommentariyani yozib like ni banglatamiz. Sizlar uchun pul topar arzon Volga pikap bo'ladi. 1993-yil ishlab chiqarilgan motor xadavoy zur kuzovlari bakvat 2 ellikdalik temir balon metan ustanovka qilingan korobka 5 talik zadnimoz chaykaniki 1.5 tonna spokoyni ko'taradigan moshin deyaptilar. Prosta minayka odam yo'q ekan pul zalur uchun sotamiz dedilar. Narxi 26 million juda ham arzon Volga pikap telefon qiling soqqani qiling qolgan ma'lumotni o'zlaridan oling. Ana endi texnikani kattasi texnikani bombasi texnikani vabshu udaridan bo'lsin degan bratlar uchun T150 traktori bo'ladi. Jizzax viloyati G'allaoroldan traktorimizda hamma joyi zo'r holatda ichga tayyor maz motor 6 porshinlik turibdi deyaptilar. Biron joyda biron xarajat yo'q. Hamma joyi bir boshdan noldan ko'rib chiqilgan dokumentlari ham joyda 4 baloni ham yangi biron joyiga biron xarajat qilmaysiz olib ishlatib soqqa qilasiz. Tamom narxi 100 million real olaman deganiga kami bor kelishtiramiz deyaptilar. Yesicho 5 korpuslik pulugi bor, pulugi bilan bo'lsa 110 million, pulug do'zi 10 million kami bor deyaptilar. Texnikachamiz yoqqan bo'lsa telefon qilasiz, telefon nomerlar pastda. Xohlang Adelni, xohlang komplek kelishtirib olsangiz bo'ladi, tortinmay telefon qiling. Navbatdagi texnikamiz Surxondaryo viloyati Qiziriqdan bo'ladi. Arzon T28 turbo kombayni bilan birga Surxon layklasilardan qani ketdik. T28imiz sostenasi zo'r, yarim kalitda yonadi, stator akkumulyatorlari hamma joyi ishlaydi, ishga tayyor. Bu traktorimizga dekovi 80 talik ekan, shu turbo kombayn deylikun. Hamma joyi ishlaydi, don mahsulotlarini luboyni tortadi, bug'doy, arpa, mo'sh, hammasini tozalab chotki qilib beradigan apparat. Ikkovini komplek narxini 25 million deyaptilar. Juda ham arzon narxda telefon qilsangiz yana kami bor kelishtirib olsangiz bo'ladi. Qolgan ma'lumotlar doimgidek telefonda bo'ladi. Ana endi yana bitta agregatimiz Surxondaryo viloyati Denovdan bo'ladi. Surxon layklani ayamaymiz, to'xtamaymiz. Qani ketdik sizlar uchun dekovni o'tmaydalar beradigan apparatni ideali Kuf 1.8 bo'ladi. Bu apparatimiz luboy o't mahsulotlarini maydalaydi, makkani daji slyos qilib beradi, preslarni maydalab, chotki mol labini uchida ikon qilib beradigan konkret apparat ekan. Narxchasi ham juda ham arzon narxda bo'ladi. 18 million kesangizda ko'rsangizda yana kami bor. Kelishamiz deyaptilar. Ana endi bu agregatimiz Sirdaryodan bo'ladi. Kultivatsiyani zo'ri doğru sepa deganlarigacha ishlaydi. Hamma narsasi bor. Daji biron joyiga svarka tegmagan ideal holatdagi kultivatsiya deyaptilar. Narxi 15 million ekan. Yana kelishsangiz bo'ladi. Qolgan ma'lumotlarni o'zlaridan oling. Sirdaryolik bratlar, uzoqlashmaymiz. Sizlar uchun yumezini zo'ri bo'ladi. Arzimagan layklarni banglatamiz. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib
Komentariyani hem yozuşu isinizden çıkmasın. Yümüz içanı bombası. Hammacoy polunu remonttan çıkan. Balonçaları nülofka paçka bozulgan. Hammacoy ideal. Hammacoy udar. Uç korpuslik zavatsızköy pullugu bulan. Birge 305 milyon diyoptular. Kamu bor geliştiri birerler. Dokumentte hem umuman problemi bilmeydi. Bangladesh telefon kılıyor. Ana endi Qashqadaryo viloyati yakka bog'lik bratlar uchun 3 kalosolik Bartavoy T28da zuri agregati bilan birga juda ham arzon narxda bo'ladi. T28 polni remontdan chiqqan, 1 gram ham xarajat yo'q. Motorchasi suvatda ishlaydi, olib minish kerak. Tamom deyaptilar bu traktorimizga zo'r holatdagi kultivatsiyalari bilan birga kultivatsiyalari ham udar holatda hammasi komplekt narxini 300 million deyaptilar. Juda ham arzon narxda telefon qilsangiz, kamaytirib kelishtirib olsangiz bo'ladi. Tortinmay telefon qilib. Qolgan ma'lumotni o'zlaridan olishingiz mumkin. Ana endi Farganski Dalena silov uchun ham bor T28 da zo'ri arzoni Farg'ona viloyati Qo'shtepadan 4 kalosolik palovoz T28 sotiladi. Motorchasi zo'r, aybi yo'q. Korobka zadnomoz, o'chilmagan radnoy, balonlari yangi, hamma joyi udar. Stator akkumulyator biron joyda kamchilik yo'q, olib minish kerak. Tamom deyaptilar. Bu texnikamizni narxini 20 million ekan, telefon qilsangiz yana kami bor, kelishtirib olsangiz bo'ladi. Har doimkidek qolgan ma'lumotni o'zlari bilan gaplashib narxlarini kelishsangiz bo'ladi. Ana endi 3 kalosolik Belarus MTZ'ni ham zo'ri dahshati bor. Jizzax viloyati Zarbdordan mana shu yerda ko'rib o'tirgan 3 kalosolik traktor. Hamma joyi zo'r holatda polni ishlaydi. Biron joydan kamchilik topa olmaysiz. Stator akkumulyatorlari joyida zavodit bo'ladi. Dokumentlari hammasi bor. Umuman kamchilik bo'lmaydi deyaptilar. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilsin. Qolgan hamma ma'lumotni o'zimiz beramiz dedilar. Narxi 85 million, kami bor kelishtirib olsangiz bo'ladi. Qolgan ma'lumotlar o'zlariga. Qashqadaryo viloyati Chiroqchidan dekovni zo'ri sotiladi. Luboyut mahsulotlarini maydalab beradigan apparat. Hulbedadan boshlab makajo xori, kukuruz, samonni presi bilan maydalab ideal holatga keltirib beradigan apparatni zo'ri deyaptilar. Narxi 27 million, telefon qilsangiz qolgan ma'lumotlarni o'zlaridan olasiz. Har doimgidek telefon nomerlar pastda, to'rtinmay telefon qilishingiz mumkin. Yana bitta texnikamiz Qashqadaryo viloyati Chiroqchidan bo'ladi. Qashqadaryo layklarni ayamay, kommentariyani obvezatilni yozish esingizdan chiqmasin. Qani ketdik sizlar uchun. T28 ni eng arzoni bo'ladi. Traktorimizda hamma joyi ishlaydi. Aybi yo'q, biron joyda telefon qiling, qolgan ma'lumotni o'zimiz beramiz deyaptilar. Narxini 15 million dedilar. Realni olaman deganiga realni kami bor kelishtirib olsangiz bo'ladi. Navbatdagi texnikamiz Samarqand viloyati Kattaqo'rg'ondan T28 da yana eng arzoni bo'ladi. 3 kalosolik Bartavoy kraskalari daja radnoyi bo'ladi. 1991 yil ishlab chiqarilgan. Hujjatda problema bo'lmaydi. Dokumentda hammasi chotki-motki dedilar. Traktorni motori, zadnomosi hamma joyi zo'r, ishga tayyor, hamma joyi radnoy traktor deyaptilar. Biron joyda biron aybi yo'q. Narxi 15 million, yana kami bor kanishna. Kelishtirib olsangiz bo'ladi. Traktorni zo'ri tortinmay. Mini kombaynlardan chiqaring degan obunachilarimizga qani ketdik Surxondaryo viloyati Denovdan surxondaryoliklar layklarni banglatamiz. 2008 yilda ishlab chiqarilgan bu mini traktorimiz hamma joyi yangiday deyaptilar. Motorda umuman rasxod yo'q, jatkasi 3 metrlik deyaptilar. Olib ishlatish kerak, soqqani qilish kerak. Tamom dedilar. Bu ajoyib kombaynchamizni narxi 20 ming dollar bo'y aytiladigan narxi real olaman deganga kami bor kelishtirib beradilar. Telefon qiling, narxlarni telefonda aytib bering. Ana endi Samarqand viloyati Nurobotdan samarqandlik obunachilar layklarni bosib kommentariyalarni yozamiz. O'tgan sonimizga chiqargan videomizga kommentariya yozilgan edi. Yumizi ekskavatorni zo'ridan bo'lsin degan obunachimizga. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan Yumizi sotiladi. Sostaynasi ko'rib turganingizdek motorlari qilingan, biron joyda biror rasxodi yo'q deyaptilar. Ajoyib holatdan narxi arzon ishlab turgan texnika. Shuturishiga 50 million deyaptilar. Yana kami bor kelishtirib beradilar. Telefon nomerlar pastda. Telefon qiling.
Sizgeyen şunlu yokşagen kerak böyle degen tavarla böse internet magazin 3'te 7 deyip telegramga yozasız. Yo bana berdaki telefon rakamımızga telegram bor. Telegramımızga yozsanız bize silkelarını taşa beramız. İnternet magazin 3'te 7 deyip telegramga çıkadı. Özüzge yokka narsalanı tallasanız bize siz aitken adres keçi cüdayam arzon narıkta yetkarı beramız. Hammalarızga rahmat. Soğuk bölünle salomat bölünle hamişe işlerizga omat. Şu bulan videolarımızı yakullayımız. Like'larını bozup kanalga obuna bölüş. İsinizden çıkmasın. Hammalarızga kattadan katta rahmat. Aziz obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapchasi, luboy sotiladigan uyingizga keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab turibdi. Luboy paytda yashang, biz chiroyli qilib reklamalarimizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni, juda ham tez chiqaramiz boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizning kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm donalarimizni tashlash usul etmasdan uyingizga klient borib o'tiradi. Torun Mayrzan kanalga tashang texnikalarimizni, biz bangladib chot qilib chiqarib beramiz. Texnikalarimiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, videoni pastida podpisatsiya degan majamiz bor, qizil, o'shani bosib qo'ng'iroqlarni bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Like'larni bangladib bo'lsin, kommentariyalarni yozing. Bugungi sonimizni shu texnikalar bilan yakunlaymiz. Hammalaringizga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Dala, bug'doy pishganda, maqtab berma, kelganda, salatga qo'ying, salatga, salatga qo'ying, salatga.